2026-yilda soliq qonunchiligidagi asosiy o'zgarishlar haqida gaplashamiz. YTT va o'zini o'zi band qilgan jismoniy shaxslar 2026-yildan boshlab aylanmadan olinadigan soliqni 1% miqdorida to'laydi. Lekin bularni yana to'laydigan soliqlari bor. YTT 2026-yil 1-yanvardan boshlab yillik aylanmasi 0 dan 1 milliardgacha bo'lgan davrda har oylik tovar va xizmatlarni realizatsiya qilishdan olgan daromadini 1% miqdorida aylanmadan olinadigan soliqni to'laydi. Lekin bundan tashqari YTT har oyina bazaviy hisoblash miqdorini bir barobar miqdorda ijtimoiy soliqni ham to'lab berishi kerak bo'ladi. O'zini o'zi band qilgan jismoniy shaxslar 2026-yil 1-yanvardan boshlab yillik aylanmasi 0 dan 1 milliardgacha bo'lgan davrda bular ham aylanmadan olinadigan soliqni 1% miqdorida to'laydi va undan tashqari ish stajiga ega bo'lish uchun ixtiyoriy ravishda yiliga bazaviy hisoblash miqdorini bir barobar miqdorda ijtimoiy soliqni ham to'lasalar bo'ladi. YTT va o'zini o'zi band qilgan jismoniy shaxsning yillik aylanmasi 1 milliard so'mdan oshib ketadigan bo'lsa, ular foyda va qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchi sifatida faoliyatini davom etadilar.